Joyingiz. Aha. O'tiring. Ha? O'tiring, Ha, o'tirib ko'ring. O'tirib ko'ray, a. Qalay sharoitlar? Ya, sharoit zo'r, aka. Menga yoqdi. Qarang, konditsionerlar. Endi ming sharoit yaxshi bo'lgani bilan baribir hammasi borib taqaladida. Nechi pul oylik berasiz, aka? 30 ming beraman. Dollarda. Ha, nima, kammi? Yo, kam emas. Man oldingi ishxonamda 3 million so'm oylikka ishlagan odamman, aka. 30, hazillashmayapsizmi? Yo'q, behazil. Yo, 30 ming. Yo, manchi даже ha, tasavvur qilasizku, qaniydi ko'chadan pul topib olsam deb o'sha payt ham 10 mingdan ko'pini o'ylamaganmanda, akam. 30 ming oylik beraman deyapsiz. Voy, ya aka, menga to'g'ri kelmaydi, man bu oylikni ko'tarolmayman. Nega, oylik kammi? Ayting. Yo'q, наоборот, aka, ko'p. Man bu oyliklarni ko'tarolmayman. 2 oydan keyin o'lib ketsam kerak, bilasizmi qanaqa qilib? Dubayda bir vanna vinoni ichida atrofimda qizlar tomog'imga kokain tiqilib o'lsam kerak, aka. Ya, man bu oylikni ko'tarolmayman, manga bu ish to'g'ri kelmaydi, aka. Yashashimni xohlayman, hali yashashim kerak, aka. Goodbye.